Dasturimizning shu nuqtasida yana bir jiddiy mavzuga to'xtalmoqchimiz. Statistika agentligi ma'lumotlarida qayd etilishicha, 4 yil avval yurtimizda jismoniy shaxslarga tegishli 2,5 millionta avtomobil ro'yxatga olingan ekan. Hozirda bu ko'rsatkich 4 milliontani tashkil etmoqda. Ya'ni atiga 4 yilda 1,5 millionta mashina qo'shildi. Bu bir tomondan daromadlar oshib, odamlarning xarid qobiliyati yaxshilanayotganini anglatsa, boshqa tarafdan yo'l harakat xavfsizligi ham shuncha dorzablashib borayotganini ko'rsatadi. Yakuniga yetayotgan haftada aynan yo'l infratuzilmasini yaxshilash qolaversa, sohada amalga oshirilayotgan islohotlar bo'yicha Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati boshlig'ining mamlakatimiz aholisiga murojaati e'lon qilingan edi. Hamkasbim ushbu murojaatdagi muhim messejlari va bunga jamoatchilikning munosabatini bir sharhga to'pladi. Yo'l transport kommunikatsiyasi tizimini yaxshilash har doim davlatimiz rahbarining e'tiborida bo'lib kelmoqda. Shu yil 7-iyun kuni prezidentimiz Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamentining muvofiqlashtirish va monitoring qilish markaziga tashrifi chog'ida ham bu yana bir bor namoyon bo'ldi. Asosiy maqsad fuqarolar xavfsizligi, qolaversa yo'llardagi talab va qoidalarni xalqaro standartlarga moslashtirish, mukammal muhandislik yechimiga ega bo'lgan loyihalar sonini oshirish, umuman avtotransport vositalari ishtirokidagi ko'ngilsiz holatlarning barvaqt oldini olishdan iborat. Bu borada keyingi yillarda xavfsiz va ravon yo'l tamoyili asosida O'zbekiston Respublikasining 2 ta qonuni, prezidentimizning 5 ta qarori qabul qilindi. Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi boshlig'ining fuqarolarga murojaatida qayd etilganidek, yo'l transport hodisalarining oldini olish, odamlarni o'lim va jarohatlardan himoyalanishning yagona talabi madaniyat, qat'iy tartib va xavfsiz sharoitlar hisoblanadi. Bugun soha va davlat organlari zimmasiga qat'iy mas'uliyatni belgilaydigan hamda sifat jihatdan yangi mexanizmlarni o'rnatadigan joriy yil yanvar oyida imzolangan yo'l harakati to'g'risidagi qonun kuchga kirish arafasidamiz. Prezidentimiz tomonidan qonunlar qog'ozda emas, amalda qat'iy bajarilishi, islohotlar har bir xonadon, har bir mahallaga kirib borishi, yurtdoshlarimiz ularning amaliy samarasini kundalik hayotida doimo his qilishi zarurligiga muhim e'tibor qaratilmoqda. Prezidentimiz tomonidan soha xodimlari oldiga avtomobil yo'llari inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish bo'yicha yangidan-yangi vazifalar qo'yilayotganining sababi ham shunda. Muhtaram prezidentimizni yo'l harakatiga, yo'lli xavfsizligi, qolaversa insonlarning xavfsizligi, farzandligimizning xavfsizligi birinchi o'rinda ekanligini necha bor ta'kidlaganligini shaxsan men o'zim guvohiman. Oldinlari transport albatta kam bo'lardi, xudoga shukr hozir transport juda ko'p hammamizda bor. O'sha o'tish joylaridagi turli qavatma-qavat qo'yilgan belgilar bu nimani bildiradi? Ana shu aholini xavfsizligini ta'minlash uchun qilingan bir savobli ishlardan deyman. Yo'lga bir e'tibor beringlar. Mana Toshkentning o'zida deylik yo'llarni kengaytirish, qo'yayotgan svetoforlar, bu hammasi o'sha aholimizni xavfsizligini ta'minlash, farzandlarimizni asrash, qolaversa mana shu bitta yo'nalishi o'zida bu inson qadri nimaligini anglash mumkin. Yo'l harakati to'g'risidagi qonun ham shu masalalarni nazarda tutgani bilan diqqatga sazovor. Yurtdoshlarimizning yo'llardagi xavfsizligini ta'minlash, avtohalokatlarning oldini olish. Ushbu qonun bilan juda ko'p vakolatlar, vazifalar yuklab berildiki, ya'ni har bitta tashkilotni o'zini vakolati belgilab berildi. Misol uchun O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining vakolatlari, Transport vazirligi va uning hududiy boshqarmalarining vakolatlari, yo'l harakati xavfsizligi xizmatining vakolatlari, bojxona qo'mitasining yo'l sohasidagi vakolatlari, shuningdek fuqarolarni o'zini o'zi boshqarish organlarining, bundan tashqari mana yo'l egalarining huquq va majburiyatlari berildi. Asosiy maqsad harakat xavfsizligini to'g'ri tashkil etish, fuqarolarga, haydovchilarga, piyodalarga yo'llarda qulay harakatlanish sharoitlarini yaratish belgilab berilgan. Bunda vazifalar bekordan bekorga har bitta tashkilotning o'zining alohida vazifalari belgilab berilmadi. Oldin bunaqa vazifalar yo'q edi. Ushbu qonun bilan vazifa belgilab berildimi? Demak, o'sha tashkilotlar, o'sha vazirliklar, o'sha korxonalar yo'llarni saqlash,
misol uchun yo'l belgilari, jihozlarni almashtirish, qo'yish vakolatlarini ham belgilab berdikki, ushbu qonun bilan endi hamma xohlagan joyda misol uchun yo'l belgi o'rnatib ketilmaydi yoki bir jihozlarni o'rnatib ketmaydi yoki o'rnatilganlarni yechib ketish oldinlari bo'lgan bo'lsa, hozir ushbu qonun bilan belgilab berildiki, qonun doirasida ilmiy asoslangan holda amalga oshirish belgilandi. Hamma yo'l harakati qoidalariga to'liq rioya qilsagina avtomobil yo'llari xavfsiz bo'ladi. Shu boisdan yo'l harakati ishtirokchilarining piyoda, jamoat transporti, velotransport, avtotransport ustuvorligi asosida xavfsiz harakatlanishi uchun munosib shart-sharoitlar yaratish yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashning asosiy yo'nalishlaridan biri etib belgilab olindi. Ilgari mana shu yo'l harakati xavfsizligi xizmatida xizmat qilganman ko'p yillar. Ilgari bunaqa narsalar yo'q edi, juda kam edi. Biz tashabbus bilan chiqardik, lekin afsuski ular bajarilmasdi, biz qo'yilgan vazifalar bajarilmasdi. Buning oqibatida yo'l transport hodisalari ko'payib ketardi. Endi bugungi kunga kelib e'tibor umuman boshqacha bo'ldi. Yo'l harakati xavfsizligiga juda katta e'tibor berilyapti. Buni keyingi mana 5-10 yillik ichida ko'rishimiz mumkinki, yangidan yangi qarorlar chiqyapti, yangidan yangi yengilliklar paydo bo'lyapti, yo'l infratuzilmalari o'zgarib ketyapti, yo'llarimiz bugun ravon, chiroyli, lekin shu bilan birgalikda transport oqimi ham oshib ketyapti. Bu albatta turli xildagi muammolarni kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Eng achinarlisi mana shu yo'l qoidalariga e'tibor bermaslik yoki bo'lmasam qandaydir qo'pol qoidabuzarliklarni buzish oqibatida hamon yo'l transport hodisalari uchramoqda. Bunda fuqarolarimiz jabr ko'ryapti, halok bo'lyapti va ayniqsa bolalarimiz ishtirokida sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalari ko'plab uchramoqda. Buning albatta negizida o'sha qoidabuzarlik, yo'llardagi yurganda mesmaslik, madaniyatning yetishmasligi, bular oxir oqibatda mana shunday ayanchli yo'l transport hodisalariga sabab bo'lmoqda. Shuning uchun mana yaqinda chiqarilgan mana shu murojaat ham aynan yo'l harakati xavfsizligi masalalariga jiddiy e'tibor berishlik, fuqarolarimizni har bir u kichik bo'ladimi, katta bo'ladimi, mana shu yo'l harakati qoidalariga hurmat bilan qarab, yo'l ishtirokchilari, o'sha piyodalar bormi, haydovchilar bormi, bir-birini hurmat qilgan holda, bir-biriga yo'l bergan holda harakat qilishlikka chaqiradi. Albatta, ostona xatlab ko'chaga chiqqan har bir kishi yo'l harakati ishtirokchisiga aylanadi. Qoidalarga rioya qilib harakatlanish esa oila bag'riga sog'-salomat qaytishning asosiy kafolatidir. Bu xayrli ishga hammamiz o'z hissamizni qo'shaylik, deyiladi murojaatda.